Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Odamxo'r cho'chqalar yoxud islom dini bekorga bu jonivorni harom hisoblamaydi. So'nggi ma'lumotlarga qaraganda, Ukrainaning Nikolayev viloyatiga qarashli Kovalyovka qishlog'ida har qanday odamning g'ashini keltirib, nafratini qo'zg'aydigan, ijirg'anishga majbur etadigan hodisa yuz berdi. Qishloqda yashovchi nomi sir tutilgan 80 yashar qariya qariyib 6 yildan beri uyida 5-6 ta Vietnam cho'chqalarini boqardi. Kuni kecha nimadir bo'lgan u qariya hovlida jon taslim qilgan. Cho'chqalar esa xo'jayinning boshi, oyoqlari va ichki a'zolarini yeb bitirgan. Burdalab tashlangan murdani tasodifan o'sha atrofdan o'tib ketayotgan qo'shnilar ko'rib qolishgan va darhol politsiyaga xabar berishgan. Biz bu cholga ko'p aytganmiz, dedi qishloq ayollari. Cho'chqalari negadir shubhali edi. Mana oqibatini o'zingiz ko'ring. Biz shundan beri bu uy yonidan o'tishga qo'rqib qoldik. Politsiyachilar va mutasaddi tashkilotlar qishloq ahlining xavotirlanishi, qo'rqishiga o'rin qoldirmadi. Cho'chqalarning barchasi qushxonaga topshirilgan. Ushbu fakt yuzasidan jinoiy ish qo'zg'atilgan. Faqat bir narsa tushunarsiz qolib ketdi. Prokuratura xodimlari aslida kimning ustidan jinoiy ish qo'zg'atishdi?